Assalomu alaykum, do'stlar. Bugun sizlar bilan Durbek va Azizbek. Bugun biza bellashuv o'tkazamiz. Sizlar biza va'da qilgandek avvalgi qismni aytgandik, endi shu qismni qilamiz bu ishni. Mana qaranglar. Xullas, короче, endi boshqacha. Olmos eng zo'ri, изумруд sal zo'ri. Yo'q, изумруд eng zo'ri. Yo'q, olmos. Olmos juda zo'r. 1 2 3 4 shunday qilamiz. Kim Aka. kamonda shuni tushirsa, o'shani olaveradi. Kamon tushirishga esa joy mana. Daraxt esa вообще yo'q. Nimaga jungliyni daraxtdan qilyapsan? Jungli man yaxshi ko'raman daraxtni. Redstone sal zo'rog'i. Ko'mir esa eng zo'ri. Ko'mir. To'rt ko'mir olib tashlashadi. Bo'ldi. Nimadan qilamiz? Ko'mir ish bala. Ko'mirda faqatgina ko'mir bo'lsa, ko'mir oltin bular. Ha? Ha? Ko'mir oltin bo'lsa, Hop. Ya, oltin, ketin, ko'mir bo'ldi. Temir yo'q. Bechora temir osmon so'g'onlari qolib ketdi. Ha, mayli. Nima qilamiz temirni? Temir hech qachon qatnashmaydi. Ko'mir, anavi bo'ladi. Teri, oltin, bo'lakchali aslaha. Temir. Ha, temir qatnashmaydi. Temir bechora. Oltin bular. Temir oltin. Nechta aslaha bor? A, bu yerda oltin aslaha ham qatnashyapti. Nechta aslaha bor? Minecraftda o'zida qara. 1, 2, 3, 4, 5, 6 xil. Rudadan nechta qo'yamiz? 1, 2, 3, 4, 5, Temir. 6. Nima yaqinda qo'yapsan? Bunaqa qilamiz. Ha, chaq o'tamiz. Tepaga qarab o'tamiz. Tepaga qarab o'tamiz biz. Temir emasam bo'ladi. Ko'mir hech biri bo'lmaydi manimcha. Yo'q. Ko'mirda anavi ko'mir mana bu bo'ladi. Temir bu bo'ladi. Oltin. Oltin bu bo'ladi. Ketin Изумруд bu. Stop. Oltin, ya ko'mir, temir, xullas bu bo'lsa, ketin bu ko'mir, bu temir, Bu oltin. To'xta. Oltin, ketin redstone. Yo, redstone bu. Yo'q, redstone mana bu. O'sha oltin. Ketin изумруд, Olmos. Olmos esa Olmos esa sehrlangan. Bo'ldi, yetarkan. Aka, qanaqa bo'ladi? Bu yoqqa ko'mirni qo'yib qo'ydim, ko'mirni. Ko'mir bilan temir tayyor. Oltin qanaqa edi? Ha? Oltin? Oltin? Hı. Hozir ko'ramiz. Oltin, temir. Ha, temir. Az temir. Bu safar temir ham qatnashyapti. Qatnashadi. O'lib ketsin. Qatnashmay. Lekin temir qilich aslini so'g'ilda qolib ketdi. Sal yordamlashsang o'lib qolasan menga. Men o'zi bittagina xato qilsam o'zidaman. Chunki ko'mirda birinchi bo'lib qolyapman. Aka, keyin olmosmidi? Ha. Temirdan keyin? Temirdan ketdi? İyi. Oltin. Ha, oltin edi. Oltindan keyin almos. Aka, almos zo'rmi oltinmi? Almos. Olmos, jiyan. Oltin kerakki, obsidianni sindirishga yaramaydi o'zi. Oltin qilinch bilan moblarni urushga chiqib, birdaniga o'zi bittagina zombiyni to'rttagina zarba bersa sinib ketsa. Qanday to'rtta emas? Endi menga hamma qilinchlar kerak. Nishonmisan, nishonku. Lekin faqatgina tepaga o'tamiz, shuni bilasan? Men akajon 5 xil qilinch oldim. 5 xil. Bir teriligi taxtali, toshli, temirli, oltin, olmos. Endi sehrlangandan qilib, olmos sehrlangandan. O'zlar bitta bosh kiygan. Beshta to'p, shipi. Sen qilaverman bitta o'g'lim. Shu to'g'rini sehrlab boshqa joyga joylashgan. Mana, akajon. Shunaqa bo'ladi. Boshqa joylarda joylashmagan. Просто jicha surilgan. Nima дыхание? Aka, bosh kiyimga nima qo'shiladi yana? Bosh kiyimga дыхание, родство, защита, шипы, неразрушимость. Va странник голубика. И странник голубики? Qo'shiladi. Странник голубики qo'shiladi. To'qina deyapsan. Mana Azbek, hech qachon endi yonga qarab o'tmaysan, Azbek. Dars o'tasan bo'ldi. Mayli, странник голубика qo'shilmas ekan. Chiqoqsan-da. Balovni ham bilmaysan sen. Nimaga защита to'p, shipi. Защита to'p, shipi, неразрушимость. Hali неразрушимость doim o'zgartirmaydi. Bo'ldingmi? Hali emas. Hali anavi narsa qilish kerak. Ishton bilan. Batinga. Ishton. Avval ishton sehrli. Ishton. Bo'ldi. Qayta tug'ilish joyi. Nimaga легкость? Voy, bosaman chetga olib turib. Защита. Легкость. Шипы. Странный голубика. O'zi otovlanib. Mana ko'ramiz. Неразрушимость. Omadni sinaymiz. Sharaf. Qaysiga tushadi bu deysan? Bu izumrudga tushdi bittada. O, qo'shiysan chiqdi bosh kiyimga. Voy, chuchvor. Men aytdim-ku, родство, защита. Qani yana bir marta omad. Chiqib странник голубика batinga qo'shiladi. Degan. Странник голубика? Ha? Batinga qo'shiladimi? Ha. Ha, endi. Oh, endi qilinch. Endi ana unga tushdi. Qilinch o'lamiz va sehrlashga boshlaydi. Aka, menga yordam berish tezroq bo'lardi-da. Вот, yo'q. Qaysi sehrlarni olay? Облик огня. От пробиваемости topmaysan. Ha, tashlab senga. Ha, yana nima? Mardisvom? Yo'q, mardisvom menda bor. Неразрушимость. Bor. Ha, emas, bu sir bor. Mana qilinchga mana shunaqa narsa sehrli qo'shilardim mana. Ha, ko'rsatchi. Ha. Dotach. Endi sandiq olay. Sandiq. Nimaga? Orqaga qo'yib qo'yamiz. Sehrlangan narsalarni qo'yish kerak. Lekin bularga teginmi? Qo'yish. Aka, men o'zim ko'pgina qo'yib qo'yapman. Bo'ldimi? Bo'ldi. Qissaga bitta qo'yib oldim. Kamonchi. Ha? Endi birinchiga kiring, birinchisi. Ovqatchi? Ovqat yo'q. Kimni navbat? Mani. Davay, chingalchuk o'ynaymiz. Chingalchuk. Voy, mana. 3 martadan o'tamiz. O't. Mana o'qlar sabit qilib oling. Qayerga tushdi? Po'qqa ham tushmadi. A, demak, yana o'tayotganman-da, yana qaytib. Bu yoqqa tushibdi. Mana. Ikki, yana uch marta qayta o'taman demak. San qolaver, o'zim aytib turaman. Bittasi o'tyapti. Oltin. Oltin qaysi edi? Kiymadim. Redstone. Redstone oltin edi. He. Bug' tushdi. Yo'q, ko'mir. Yo'q, вообще hech narsa. Yana bir marta o'tayotganman-da deymi? Puq. Bu uxladi. Va yana tushdimi? He. Ya, o'quvchi uchun qo'lim chiqib qopti. Oltin. Va nihoyat. Boya ham oltin tushibdi, yana ko'mir ham tushibdi. A, demak, ikkita oltin, bitta redstone ekanda. Qanaqa? Bitta ko'mir. Ha, ko'mirdan menga botinka olaman. Ha, mayli. Oltindanmi? He. Kiyma zirh. Endi redstone'ga o'tsak, qani ishim. Давай, endi manmi? Nima boraman? Let's go, everybody. Dön, olibdingizmi? Bitta ham tushgan yo'q. Ha, ko'mir. Oppa, mayli. Yana To'qqa tushgan yo'q manimcha. Tushadi, tushadi, tushadi. Nimaga tushadi? A, po'qqa tushibdi. Ha, mayli. Sal jicha qilsa bu Bu safar nimaga tushadi, nimaga tushadi? Temir. Vah, mayli. Men bir marta ham temirga tushirganman. What the fuck, bro? What the fuck? Bitta ko'mir. Ko'mirdan bitta shim olamiz. Keyin temir. Temir g'aziydi mana bu. He. Neydi olamiz. Dahshat yomon bo'ldi-da. Foydali akajon. Bu qanday? Agar siz cheatersiz. Ayaqdan kir. Men loyog'im, man kashim. Yil o'yqazib bir yil davomida azbiyni o'ynashma. Voy. Men senga chuvchiqa go'shti. Ahmoq, ro'mol qo'limga chiqadi. 5 ta tushdi. 10 marta ko'ryapsan. Qayerqa tushdi? Quyoshga qilib o'tdim. Buqqa? O'q. Chuvchaq. Redstone. Hazırlashyapman-da. Redstone bilan tiyishga. O'zimga qilib tushdi. Qani, qani, qani. Olmos demoqchi edim. Temir. Vay. Oxirgi urinishga. Va buqqa tushdi. Po'xta tepas. Demak tushmadi. Necha? Tushadi, tushadi, tushadi. Po'xta tepasiga. Mana, u manaqa tushdi. Sen ustimdan kulyapsanmi? Atiyla uxlayapsanmi yoki? Yana bu yoqqa tushdi. Izumrud. Vay! Nima uchun? Nima kerak? Izumrud. Yana nima? Bitta ko'mir, bitta Temir. temir. Ha. Ko'mirdan menga endi bosh kiyim. Yo'q, yo'q. Qilinch olamiz sanay. Olmos qilinch bo'lardi. A, bo'ldi, bo'ldi. Bosh kiyim olamiz. Bosh kiyim olamiz. Mana qara, bo'mishim chiqib ketdi mani. Bo'mi. Endi temirmi? A, temirni bosh kiyimni yangilab olaman. Tushmasa. Ha, shu toni yo'q. A, mana bu oltin. Ye, sani rangingda вообще men mana bor, bilinmaydi ham. O qani uchtani? Uchton bormi o'zi? Ye. Uchton bor ekan, lekin uchton yo'q ko'rinadi. Mana bunday aka. Bu endi ko'raman. Ya'ni изумруд san? Mana bundan sanga qilinch kerak bolajon, man bilaman-da. Endi man o'taman. Tamam, ketdik. Shu yana olmosga tushiraman. Qayerda tushirasiz? A, tushirdim-ku. Atiga bir marta ekan. Hozir nima qayerga po'qqa tushadi? Qayerga tushadi? Oltinga. Ha, mayli, oltin bo'lsa. Demak, Qayerga tushadi? Qayerga tushadi? Po'qqa tushadi. Endi po'qqa tushadi manimcha. Oltin. Oltinga. Ye. Oltin, siz oltin zo'rda kiyganmiz. Manimcha siz cho'chqa taqlid. Yo'q, olmos. Izumrud. Ne, ikkita oltin, oltin qaysi? Mana bumi? Ha, temir oltin. Ha, temir bo'lsa bitta uchton, bitta botinka, keyin olmosdan manga Aka, даже o'qim yo'q mani. O'qim. Mana bu. Aka, o'qim yo'q mani. Mana bu musor sandiqqa solib qo'yamiz. Aka, mani o'qim yo'q что-то. Aka, давай ketayam bor. Oling endi. Shu O'qim yo'q. Давай, ot. O'qqa tushaman ancha unda. Po'q. Vay. Qayoqlarga o'tib bordik? U Izumrud. Izumrud bo'lagina. O'chi chacha. Tatipas. Ustuna kulyapsan. Yo'q, ko'mir. Bekor ish qildi. Oxirgi imkoniyat. Po'q. Yo'q. Osmondan sohilga uchib ketdi. Ya'ni izumrud. Ikkita izumrud, bitta ko'mir. Ustuna kulyapsizlar. Qara, senga shapka kerak ekan. Keyin botinka mana. Yo'q, o'zim o'laman. O'zim o'laman. A, shapkang bilan botinka eng musiri. O'ltin ko'payq. Uchta? Mana. Vay, nima bo'lsamikin endi? Ko'mirdan. Ko'mirdan qilinch. Yo. Musor sandiqqa solib qo'yasan. Amma Narutni ko'raman. Mani ko'ryapsanmi? Bittangmi? Shunaqa sizda o'yin. Davay, bor, endi men o'taman. Buni ikkita komanda boshini ko'ramanmi? O'tibman. Davay, ketdik. O'q tushadi qayoqqa? Izumrudga. O, yaxshi. Tushadi qayoqqa? Redstone'ga. Ha. Tushadi. Qayoqqa? Po'qqa manimcha. Po'q. A, ko'mir. Oppa, endi ko'mirdan nima olaman? Qilinch. Botinka olamanda qo'yib qo'yaman, bo'ldi. Bitta izumrud. Izumruddan po'q ham yo'q, endi nima olaman? Ay, shuni yuraver shunaqa qil. Yana bitta izumrudga tushirsam nima qilaman? Endi sehrlangan olaman. Yo'q. Mana yoqqa kelsam? Redstone tushganmi sizga adashmasam? Ha, redstone. Man to'rt marta o'tib yuboribman. Redstone? Oy, zumrad. Yana bitta zumrad. Demak, ko'mir bo'lishi ekan. Bu yoqqa kelsam? Ana uni oling siz bu. Aka, ana uni oling. Nima olay? Redstone'ga. Ha, redstone. Bo'lmadi redstone? Yo'q, oltin. Oltin. Nima, temir? Temir, oltin yo'q. Oltin rudasi. Ko'mir, u bo'lsa Temir. Temir, u. Demak, Oltin. Наоборот qo'yish kerak edi-ku. Voy tavba, mayli. Nima? Hozir dahshat. Kechasi tushyapti-da. Yevoradi hozir. Kreativda o'ynamaymiz. Выживание da o'ynaymiz. Давай, go. Nimami? O'qim yo'q. Kakashka. O'qim yo'q. Uyil aylanib qolaver. Aka, o'qim ketmaylik. Nima ketyapman? Ne bo'lmay ketmay. Indamay nechta o'qim bor ekan? Ha, man bergandim-da bu yer. What the fuck, man? Tezroq ol. Otdim. Nima buqa? Buqami? Вообще. Yu ana o'zi edi. Kim shundoq qilyapti? Hı? Kim qo'ydi bu safar? Ul. Bag'aki yevardi. Ma. To'xta. Ikkita o'q bermasam bo'lmaydi. Ikki marta o'tishingga. 9 ta o'q berdingiz. Qanaqa ikki marta emas? 3 marta. Bittasi xato o'qdi. Cho'chaq cho'mich. Bo'l, uxlang yashirib kelmasam. Hozir yana aylanib qoladi. Qanaqa bo'ldi уже? Namuncha tez aylanadi. Shuni uxlab ko'paytirish kerak. Azbi sani o'qni oldiga o'chirib turing. Lekin ustiga ustak yo'lasananda. 12 ta cho'chqa go'shti bu. Cho'chqa go'shti. Ha, senga. A o'q otdim-ku. 3 ta. Nima kutuvding? 8 tami, 9 tami? Va baloyam. O'sha qarab o'tirma, o'zi aylanib qolaveradi. Yo'q, bila. Ma. I. A. Ha. Shu oxirgi imkoniyatimi? Ha. Ma. Ma. Uyil. Yomon chiqdi. Yomon chiqdi, qo'lim chiqib qolibdi. Otdim. Mana oxirgi o'qim bu. Temir. Bay bay. Temirda menga hech nima keragi yo'q. Vay. Haliyam million och. Ikkita o'tishim bu. Давай, ma. Ikkita o'chir. Ha, bitta o'q sarflayapman akajon. Har daqiqada bitta o'q bering. Ha, mani o'tishimmi? Bitta o'tdim. Mani bitta o'tish bo'ldi. Mana. Bittasi redstone'ga ketdi, bittasi anavga izmutga. Al, olmadim. Redstone bitta izmut. Ehe. Ha, bu anavi yo'q, demak. No. Ikki marta izmut. Uchta bo'lishi kerak sizda. Bu yil oxirgi imkoniyat. Oxirgi imkoniyatingiz bu sizni. Izmut, izmut. Izmut. Sharam. 3 marta izmut. Izmutga tash. Tushmasa ko'timni ayiraman. Va izmutga tushgani yo'q. Kakashgan. Давай, yana oti. Va tushadi kakashkaga. И слишком tepaga o'tib yuboryapman ekanda. Tushadi kakashiga. Oltinga. Ey, oltinda baribir. Ne? O'ldim ben. Hazırlaştım. Hazırlaştım ben. Redstone'ga tushdi aslida. Va bor. Aka, mana bittagina o'qim hozir. Ana, tomdan ulasan bittasini. To'g'ri, mana bu yoqda bitta o'q bor ekan. Va pichoq o'qqa. Xullas, Jasur. Videoga stop qilib turaman. Va yana videoga qaytdik. Hozir video uchta imkoniyatidan. Mana Aka, qancha bormi? Uchta qancha bormi? Voy. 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 Yana bitta. Bu yoqdan o'tishimni qayerga tushdi? Yurayotgan vaqtim teg'izalasan. Ma. Yurayotgan vaqtim. Bunga qara, man yurchi, man bitta joyda chiqibman. Aylanib o'ylab.